Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugun siz bilan juda ham muhim, hatto shoshilinch bir mavzuni muhokama qilamiz. Bu mavzu sizning nafaqa kartangiz, ya'ni pensiya kartangiz bilan bog'liq. Agarda siz nafaqa oladigan bo'lsangiz yoki sizning ota-onangiz, bobo-buvlaringiz nafaqaxo'r bo'lsa, ushbu videoni bir daqiqaga ham o'tkazib yubormang. Chunki sizning nafaqa kartangiz kutilmaganda bloklanib qolishi mumkin. Bu esa moliyaviy qiyinchiliklarga olib kelishi. Hatto bir necha oy davomida pulingizdan foydalana olmasligingizga sabab bo'lishi mumkin. Bunday noxush vaziyatga tushib qolmaslik uchun hozir aytadiganlarimni diqqat bilan tinglang va kerakli choralarni ko'ring. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, ushbu videoga like bosishni unutmang. Bu bizga kelgusida yanada foydali kontent yaratishga yordam beradi. Muammoning mohiyati, avvallar va hozir nimalar o'zgardi keling. Avvalgi vaziyat qanday bo'lganini eslab o'tamiz. Ilgari nafaqa olish tartibi nisbatan sodda edi. Nafaqa pullar asosan naqd pul shaklida pochta orqali yoki bank kassalari orqali tarqatilgan. Keyinroq nafaqa kartalari joriy etildi va ko'pchilik uchun bu juda qulay yechim bo'ldi. Nafaqa har oy belgilangan sanada to'g'ridan-to'g'ri kartaga tushar edi va nafaqaxo'rlar istagan vaqtda bankomatdan yoki savdo nuqtalarida to'lov qilish orqali pulni ishlatishlari mumkin edi. Bunday tartibda karta egasi kartadan qancha muddat foydalanmagani yoki kartada qancha pul yig'ilib qolgani unchalik ahamiyatli emas edi. Pul shunchaki kartada yig'ilib borardi va egalari xohlagan paytda foydalanardi. Aksariyat hollarda nafaqa kartalari uzoq muddat davomida faolsiz tursa ham hech qanday muammo tug'dirmas edi. Ammo hozir vaziyat butunlay o'zgardi. Bank tizimi va nafaqa tizimi tobora takomillashib bormoqda. Zamonaviy axborot texnologiyalari joriy etilmoqda. Boshqa tomondan turli xil firibgarlik holatlar va suiiste'molliklar oldini olish maqsadida, shuningdek, davlat mablag'larining maqsadli va shaffof sarflanishini ta'minlash uchun yangi qoidalar va mexanizmlar joriy etilmoqda. Endilikda agar nafaqa kartangiz uzoq muddat davomida faolsiz qolsa, ya'ni undan pul yechilmasa, to'lovlar amalga oshirilmasa, to'g'ridan-to'g'ri xaridlar qilinmasa, u bloklanishi mumkin. Bu degani sizga nafaqa pullari tushishda davom etishi mumkin. Lekin siz ularni kartangiz orqali ishlata olmaysiz. To'lovlar o'tmaydi. Bankomatdan pul yechib bo'lmaydi. Bu esa ayniqsa keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar uchun jiddiy muammo tug'diradi. Ularning kutilmaganda mablag'siz qolishi, dorilar, oziq-ovqat va boshqa zaruriy narsalarni sotib olishda katta qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Bu yangi tartib asosan nafaqa mablag'larining haqiqiy egalariga yetib borishini ta'minlash, vafot etgan shaxslar nomiga nafaqa olishni to'xtatish va shubhali operatsiyalarni aniqlashga qaratilgan. Batafsil tahlil. Kimlar tashvishlanishi kerak va kimlar yo'q endi? Kimlar bu muammo bilan duch kelishi mumkinligi va kimlar xotirjam bo'lishi mumkinligi haqida batafsilroq gaplashaylik. Ushbu yangi tartibga ko'ra, bank kartasidan ma'lum bir muddat davomida hech qanday operatsiya amalga oshirilmasa, ya'ni kartadan pul yechilmasa, do'konda to'lov qilinmasa, onlayn xaridlar qilinmasa, bir so'z bilan aytganda, karta egasi tomonidan foydalanilmasa, bank tizimi buni faolsiz karta deb baholaydi va uni vaqtinchalik blokirovka qilishga haqli. Bu muddat odatda 6 oy yoki undan ko'proq bo'lishi mumkin. Ammo ba'zi banklarda va ba'zi turdagi kartalar uchun bu muddat qisqaroq bo'lishi ham mumkin. Aniq muddatni o'z xizmatingizni taqdim etuvchi bankdan so'rashingiz kerak. Kimlar tashvishlanishi kerak? 1. Uzoq muddat faolsiz qolgan kartalar egalari. Mamanur opaning holati. Mamanur opa 75 yoshda, u yolg'iz yashaydi. Har oy 25 million so'm nafaqa oladi. Kartasiga pul tushgach, darhol qishloqdagi yagona bankomatdan borib butun pulni yechib oladi va uni naqd pulda sarflaydi. Karta esa keyingi oyga qadar xuddi shunday sandiqchasida yotadi. Mamanur opa 6 oydan buyon kartasidan hech qanday operatsiya qilmagan. Ya'ni kartani bankomatga tiqib pul yechgan, lekin biron bir do'konda to'lov qilmagan yoki pul o'tkazmagan. Bu holatda uning kartasi bloklanish ehtimoli juda yuqori. Keyingi oy u bankomatga borib pul yechmoqchi bo'lganida kartasi bloklanganini bilib, butunlay dovdirab qolishi mumkin. Akmal akaning misoli. Akmal aka barim yoshda. U bir necha oydan beri og'ir kasallik tufayli chet elda davolanmoqda. Uning nafaqasi har oy kartasiga tushadi, lekin u kartadan foydalana olmaydi. Hatto O'zbekistondagi yaqinlari ham uning ruxsatsiz kartadan pul yechishga haqli emaslar. Chunki buning uchun maxsus ishonchnoma talab qilinadi. Akmal aka 6 oydan ko'proq muddat davomida kartasidan hech qanday operatsiya qilmagan.
u O'zbekiston qaytganda kartasi bloklanganini bilib, davolanishga ketgan katta xarajatlardan keyin moliyaviy jihatdan juda og'ir vaziyatga tushib qolishi mumkin. Ikki, nafaqa kartasini boshqa shaxsga topshirganlar. Olimjon akaga misol, Olimjon aka o'zi yoshi katta bo'lgani sababli nafaqa kartasini o'g'liga berib qo'ygan. O'g'li har oy uning nafaqasini kartadan yechib olib beradi. Ammo agar o'g'li kartani faqatgina pul yechish uchun ishlatsa va boshqa hech qanday to'lov operatsiyalarini amalga oshirmasa, bu karta ham yuqoridagi kabi faolsiz hisoblanishi mumkin. Chunki tizim uchun shunchaki pul yechish operatsiyasi yetarli bo'lmasligi mumkin. Ba'zi banklar xarid operatsiyalari orqali kartaning jonli ekanligini tasdiqlashni talab qiladi. Shuningdek, O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra nafaqa kartasi va unga tushadigan pul faqatgina nafaqaxo'rning o'ziga tegishli hisoblanadi. Boshqa shaxsga kartani berish, hatto yaqin qarindosh bo'lsa ham, qonunga zid hisoblanadi va turli xavflarni keltirib chiqarishi mumkin. Nafaqa pullar yig'ilib qolgan kartalar egalari Gulnora opaning vaziyati, Gulnora opa nafaqasini oladi. Lekin kunlik ehtiyojlar uchun yetarli puli borligi sababli nafaqasini tegmay yig'ib borishga qaror qilgan. Uning kartasida bir necha million so'm yig'ilgan. Oxirgi marta u kartasidan 2 yil oldin xarid qilgan. O'shandan beri hech qanday operatsiya amalga oshirmagan. Uning kartasi ham yuqori ehtimol bilan bloklanishga tushadi, chunki unda uzoq vaqt davomida faollik kuzatilmagan. 4. Chet elda yashovchi nafaqaxo'rlar. Ayrim nafaqaxo'rlar doimiy yashash uchun yoki uzoq muddatli davolanish maqsadida chet elga ketishadi, lekin O'zbekistondan nafaqa olishda davom etishadi. Agar ular kartalardan o'z mamlakatlarida turib muntazam ravishda foydalanish imkoniyatiga ega bo'lmasalar, ularning kartalari ham bloklanishi mumkin. Bunday holatda bank ularning O'zbekistonda ekanligiga shubha qilishi va nafaqa to'lovlarini to'xtatishi mumkin. Kimlar tashvishlanmasligi kerak? 1. Kartadan muntazam foydalanuvchilar har oy kartasidan pul yechadigan, do'konlarda to'lov qiladigan, kommunal to'lovlarni amalga oshiradigan nafaqaxo'rlar xotirjam bo'lishlari mumkin. Ularning kartalari doimiy faol hisoblanadi. 2. Bank bilan doimiy aloqada bo'lganlar. Masalan, agar nafaqaxo'r har oy bankka borib o'z kartasidagi holatni tekshirsa yoki unga bog'langan boshqa xizmatlardan foydalansa, bu ham kartaning faolligini bildiradi. O'z nafaqasi to'g'ridan to'g'ri shaxsiy hisob varag'iga tushadiganlar. Ba'zi nafaqaxo'rlar kartaga emas, balki bankdagi shaxsiy hisob varag'iga nafaqa olishni afzal ko'radilar. Agar bu hisob varaqlardan muntazam ravishda mablag'lar yechib olinsa yoki o'tkazilsa, ularga bu qoida taalluqli emas. Biroq agarda hisob varaqlari ham uzoq muddat faolsiz qolsa, bank undan ham foydalanish cheklashi mumkin. Bu yerda muhim bir jihat bor. Kartadan shunchaki balansni tekshirish. Ya'ni bankomatga kirib pul qoldig'ini ko'rish ba'zi banklarda faol operatsiya hisoblanmasligi mumkin. Har oy kamida bir marta do'konda biror narsa sotib olish, kommunal to'lovlarni amalga oshirish, mobil telefon balansini to'ldirish yoki minimal miqdorda pul o'tkazish kabi operatsiyalarni bajarish tavsiya etiladi. Bunday operatsiyalar tizimga kartadan foydalanilayotganligi haqida aniq signal beradi. Istisnolar, nozik jihatlar va kutilmagan holatlar har bir qoidaning o'z istisnolari va nozik jihatlari bo'ladi. Bu holatda ham shunday. Keling, ularni ko'rib chiqaylik. 1. Nogironligi bo'lgan shaxslar va ularning vasiylari. Ba'zi nogironligi bo'lgan shaxslarning nafaqalari bevosita olimlarning vasiylari yoki ishonchli vakillarning kartalariga tushishi mumkin. Ammo bu holatda qonuniy tartibda rasmiylashtirilgan hujjatlar, masalan, notarial tasdiqlangan ishonchnoma yoki vasiylik to'g'risidagi qaror bo'lishi shart. Agar bu hujjatlar muntazam yangilanib borilsa va bankka taqdim etib borilsa, nafaqa kartasining bloklanishi ehtimoli kamroq bo'ladi. Lekin agarda vasiyning o'zi ham kartadan uzoq muddat foydalanmasa, bu ham muammoga aylanishi mumkin. Bu holatda vasiy ham kartadan muntazam foydalanib turishi zarur. 2. Vaqtinchalik ma'muriy tekshiruvlar. Ba'zida nafaqa kartasining bloklanishi faqat faolsizlik bilan bog'liq bo'lmasligi mumkin. Masalan, nafaqaxo'rning yashash joyi o'zgargan bo'lsa, familiyasi o'zgargan bo'lsa, pasporti yangilangan bo'lsa va u bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar bermagan bo'lsa, tizimda ma'lumotlar nomuvofiqligi yuzaga kelishi mumkin. Bunday holatlarda nafaqa to'lovlari vaqtinchalik to'xtatib turilishi yoki karta bloklanishi mumkin. Bu ma'muriy tekshiruvlar yakunlanmaguncha pulni olish imkoni bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun
Shaxsiy ma'lumotlaringizdagi har qanday o'zgarish haqida pensiya jamg'armasini zudlik bilan xabardor qilish juda muhim. 3. Banklarning ichki siyosati. Har bir bankning o'z ichki qoidalari mavjud. Bir bankda karta 6 oydan keyin bloklanishi mumkin bo'lsa, boshqa bir bankda bu muddat 9 oy yoki hatto bir yil bo'lishi mumkin. Ba'zi banklar bloklashdan oldin SMS xabarnoma yuborishi mumkin. Boshqalar esa bunday xizmatni taqdim etmasligi mumkin. Shuning uchun o'z xizmatingizni taqdim etuvchi bankning shartlari bilan tanishib chiqish va ulardan aniq ma'lumot olish muhimdir. Agar siz nafaqaxo'r bo'lsangiz, bank bilan bog'lanib, nafaqa kartalari uchun faolsizlik muddati qancha yoki kartam faolsiz qolsa qanday choralar ko'riladi kabi savollarni berishdan tortinmang. 4. Firibgarlik tuzoqlari. Afsuski, har qanday yangi qoida yoki tartib firibgarlar uchun ham yangi imkoniyatlar yaratadi. Agar sizga kartangiz bloklandi, uni ochish uchun shu raqamga SMS yuboring yoki saytga kirib ma'lumotlaringizni kiriting kabi xabarlar kelsa, juda ehtiyot bo'ling. Banklar yoki pensiya jamg'armasi hech qachon sizdan SMS orqali yoki shu saytlar orqali shaxsiy ma'lumotlaringizni so'ramaydi. Bunday xabarlarga javob bermang. Havolalarga kirmang. Har doim bankning rasmiy telefon raqamiga yoki pensiya jamg'armasiga to'g'ri murojaat qiling. 5. Karta bloklanishi va hisob varaqni muzlatish o'rtasidagi farq. Bu ikkalasi bir-biridan farq qiladi. Karta bloklanishi faqat kartani ishlatish imkoniyatini cheklaydi. Ammo hisob varaqlarga pul tushishda davom etadi. Ya'ni siz bankka borib pasportingiz bilan pulingizni kassa orqali yechib olishingiz mumkin. Hisob varaqni muzlatish esa yanada jiddiyroq holat bo'lib, bunda sud qarori yoki boshqa rasmiy organlar ko'rsatmasiga asosan hisob varaqlaridagi barcha operatsiyalar to'xtatiladi va pulni hatto kassadan ham yechib olish imkonsiz bo'ladi. Nafaqa kartasi faolsizlik tufayli bloklansa, bu odatda faqat karta bloklanishi hisoblanadi. 6. Tizimdagi xatolar. Kamdan kam hollarda tizimdagi texnik xatolar tufayli karta bloklanib qolishi mumkin. Bu kutilmagan holat bo'lib, agar siz barcha qoidalarga rioya qilgan bo'lsangiz ham bunday bo'lishi mumkin. Bunday holatda bankka murojaat qilib, vaziyatni tushuntirish va tekshirishni talab qilish kerak. Praktik tavsiyalar. Tomoshabin nima qilish kerak? Endi eng muhim qismga o'tamiz. Bu muammoni oldini olish yoki uning yechimini topish uchun aniq qadamlar. Agar siz nafaqaxo'r bo'lsangiz yoki ota-onangiz, bobo-buyingiz nafaqa oladigan bo'lsa, quyidagi ko'rsatmalarga amal qiling. 1. Kartangiz faolligini tekshiring. Har oy kamida bir marta kartangizdan biron-bir operatsiya amalga oshiring. Bu pul yechish, do'konda to'lov qilish, kommunal to'lovlarni amalga oshirish, mobil aloqa hisobini to'ldirish yoki hatto minimal miqdorda pul o'tkazish bo'lishi mumkin. Eng ishonchli usul har oy do'konda biror narsa sotib olish yoki mobil ilovalar orqali kommunal to'lovlarni amalga oshirish. Pul qoldig'ini tekshirish. Bankomatga kirib balansni ko'rish ham ma'lum darajada faollikni bildiradi. Lekin bu har doim ham yetarli bo'lmasligi mumkin. Har ehtimolga qarshi to'lov operatsiyalarini bajaring. Bankning mobil ilovasidan yoki SMS bank xizmatidan foydalaning. Agar sizda smartfon bo'lsa, bankning mobil ilovasini o'rnatib, uning orqali kartangizdagi operatsiyalarni nazorat qilib boring. Agar mobil telefoningiz oddiyroq bo'lsa, bankning SMS xizmatiga da ulaning. Bu orqali sizga pul tushgani yoki yechilgani haqida xabarlar keladi. 2. Bank bilan bog'laning. O'zingizning bank filiali yoki mijozlarga va xizmat ko'rsatish markaziga qo'ng'iroq qiling. U yerdan sizga nafaqa kartangizning faolligi bo'yicha aniq ma'lumot berishadi. Savol bering. Mening nafaqa kartam qancha muddat faolsiz qolsa bloklanadi va bloklanishni oldini olish uchun qanday operatsiyalarni muntazam amalga oshirishim kerak? Bank xodimlariga o'z vaziyatingizni tushuntiring. Agar sizda uzoq muddat davomida kartadan foydalana olmaslik sabablari bo'lsa, masalan, kasallik, chet elda davolanish va haker bu haqda bankni xabardor qiling. Ehtimol ular sizga muqobil yechim taklif qilishar. 4. Pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Agar sizning kartangiz allaqachon bloklangan bo'lsa yoki siz bu borada shubhali vaziyatda bo'lsangiz, darhol yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qiling. Kerakli hujjatlar. O'zingiz bilan pasportingiz, nafaqa guvohnomangiz va bank kartangizni olib boring. Agar imkoni bo'lsa, kartangizning oxirgi operatsiyalari ko'rsatilgan bankdan ma'lumotnomani ham olib boring. Nima deyish kerak? Pensiya jamg'armasi xodimiga mening nafaqa kartam bloklanib qolgan yoki bloklanish ehtimoli bor. Men undan foydalana olmayapman. Vaziyatni tekshirib,
uni qayta tiklashda yordam berishingizni so'rayman deb murojaat qiling. Ular sizning ma'lumotlaringizni tekshirib, bloklanish sababini aniqlashadi va keyingi qadamlar bo'yicha ko'rsatma berishadi. Ba'zida sizdan arizani qo'lda yozishni so'rashlari mumkin. Bunday holda arizada vaziyatni to'liq bayon qiling va kartaning blokdan chiqarilishini so'rang. Dard shaxsan bora olmasangiz, ishonchnoma doverennost rasmiylashtiring. Agar nafaqaxo'rning sog'lig'i yoki boshqa sabablarga ko'ra banka yoki pensiya jamg'armasiga shaxsan bora olmasa, notarial tartibda rasmiylashtirilgan ishonchnoma orqali boshqa shaxs uning nomidan ish tutishi mumkin. Ishonchnomada qanday vakolatlar berilayotgani aniq ko'rsatilishi shart. Masalan, bank kartasini qayta tiklash, nafaqa pullarini yechib olish vaha. Ishonchnomaning amal qilish muddati. Ishonchnoma odatda 3 yilgacha amal qiladi. Ammo unda aniq muddat ko'rsatilmagan bo'lsa, u 1 yil davomida amal qiladi. Notariusga borib, ishonchnomani rasmiylashtirishda ushbu jihatni inobatga oling. 5. Agar karta bloklansa, nima qilish kerak? Bloklangan kartani qayta faollashtirish. Odatda bankka murojaat qilingach, ular sizning shaxsingizni tasdiqlab, kartani qayta faollashtirishadi. Ba'zida yangi karta berishlari ham mumkin. Bu jarayon bir necha ish kun talab qilishi mumkin. Bloklangan karta hisob varag'idan pulni yechish. Karta bloklangan bo'lsa ham hisob varaqlaridagi pulingiz saqlanib qoladi. Banka pasportingiz bilan borib, kassa orqali pulni yechib olishingiz mumkin. Keyinchalik kartani qayta faollashtirgach yoki yangi karta olgach, undan foydalanaverasiz. 6. Doimiy aloqada bo'ling. Bank xabarnomalariga e'tibor bering. Banklar ba'zida o'zgarishlar haqida SMS yoki ilova orqali xabar berishadi. Bu xabarlarni o'tkazib yubormang. Kanalimizni kuzatib boring. Biz bunday muhim yangiliklar va o'zgarishlar haqida sizni muntazam ravishda xabardor qilib boramiz. Xulosa va yakuniy chorloq qadrli tomoshabinlar. Bugungi videomizda nafaqa kartalari bilan bog'liq juda muhim masalani ko'rib chiqdik. Esingizda tuting, sizning nafaqa kartangiz uzoq muddat faolsiz qolsa, u bloklanishi mumkin. Bu esa kutilmagan moliyaviy muammolarga olib kelishi mumkin. Bunday noxush vaziyatga tushib qolmaslik uchun yuqorida aytilgan tavsiyalarga amal qiling. Kartangizdan muntazam ravishda foydalaning. Bank bilan aloqada bo'ling va shaxsiy ma'lumotlaringizdagi o'zgarishlar haqida pensiya jamg'armasiga zudlik bilan xabar bering. O'zingizni va yaqinlaringizni himoya qiling. Umid qilamanki, ushbu video siz uchun juda foydali bo'ldi. Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Ushbu mavzu bo'yicha o'zingiz duch kelgan holatlar haqida ham baham ko'ring. Bu boshqa tomoshabinlar uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Zari bizning maqsadimiz sizni ogoh etish va moliyaviy savodxonligingizni oshirishdir. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.